bismillahi rohmanir rohiym yigirma ikkinchi darsga yi keldik ho'p ismning raf holatini 5 beshinchisiga kelamiz 5 min raqamini qo'yibdilar ya'ni raf o'qilishining 5 beshinchi holati deyaptilar Ismu kana kananing ismi demak kananing ismi eslab qolamiz raf o'qilar ekan Wal 5 beshinchi ya'ni 5 beshinchi raf o'qiladigan kalimangni bilib ol deyaptilar. Kullu tarkibin har bir tarkibki mislu masalan kanal likana. bog' meva beradigan bo'ldi kanaga bo'ldi edi ma'no beramiz bog' meva beradigan bo'ladi hmm? yoki voysanmal voysammal is birinchi ism shunda kananing ismi deb nomlanadi tushunarli yuqorida biz mubtado xabarni o'tdik al bustanu musmirun e? bog' meva beruvchidir bo'ldi ana endi mubtado xabarga kana kiradida o'zini mubtadoni kanani ismiga aylantiradi xabarni esa kanani xabariga aylantiradi ya'ni sodda qilib aytadigan bo'lsak kanani tilidan aytaylik kana kiradida ey mubtado xabar deydi men seni oldingga keldim ana endi seni mubtado deyishmasin mening ismim deyishadi musmirun ey xabar men seni o'zimni xabarimga aylantirdim va seni nasb o'qittirdim ana endi seni xabarima emas mening xabarim deyishsin deydi sodda qilib aytadigan bo'lsak va mislu kanaa vlaysagaha kanani sheriklari bular sora bo'ldi aylandi asbaha adha zolla amsa batagacha bo'ldi bo'lib qoldi aylandi ma'nosi bor yoki asbaha tongda bo'ldi adha choshgohda zolla kunduzi bo'ldi amsa kechqurun bo'ldi bata tunadi ma zale, ma zalama man fakka tunadiia madama bu yerda mada ma dama emas ma zaladan ma fatiagacha doimo to'xtamadi uzluksiz davom etadi da davom etadi degan ma'nosi bor ma dama modomiki da, bo'lar ekan laysa emas tushunarli bular ham mubtado xabarga kiradida mubtadoni o'zini ismiga aylantiradi xabarni esa o'zini xabariga aylantirib nasb qiladi uni inshaalloh nasb o'qiladigan o'rinda o'tamiz asosiysi kananing ismi raf holatda o'qiladi tushunarli ho'p al mubtadau xabar kama mubtada mubtado va xabar kama alimni biz bilganimizdek raf qilinuvchi ismlardir yuqoridagi darsda o'tdik raf o'qilishini uchinchi to'rtinchi o'rni mubtado xabar dedik ikkalovi ham raf o'qiladi dedik alayhima ana endi mubtado xabar mubtado va xabarga kana kirsa deyaptilar alayhima kana mubtado isman deyaptilarkanani ismi deb nomlanadi va xabar esa kanani xabari deb nomlanadi yuqorida aytdim kananing nomidan so'zladima kani mubtado xabarni oldiga kiradi ey mubtado men seni raf qildim va meni ismimga aylanding ey xabar men seni nasb qildim va sen mening xabarimga aylanding ana endi meni shunday deyishsin ya'ni kananing ismi deyishadi kananing xabari deyishadi sen ikkaloving menga tegishlisan deydi kana kanana tilidan aytsak fil avvali araf ana endi birinchisiga raf o'qilish shart bo'ladi tushunarli ya'ni birinchisini raf o'qish shart bo'ladi va fisani an nasbu ikkinchisini esa nasb o'qishlik shart bo'ladi tushunarli birinchisini raf o'qiymiz ikkinchisini nas o'qiymiz yuqoridagi misollarda aytasanki kabu musmiron bog' meva beruvchi bo'ldi deysan kana v daraxtlar bargli bo'ldi kana kana al al mataru mataru yomg'ir mo'l bo'ldi kana al mu'tadilan ob havo mu'tadil bo'ldi va ala mana shunga ya'ni mana shu qoidalar o'tdi-ku mana bu misollar solishtirasan deyaptilar tushunarlia xo'p shu yerda bir narsani aytib qo'yay bir qoidani bilib olaylik agar gap mana shu kana borku kanani tarjima qilayotganimizda shuni shu narsani bilib olaylik bo'ldi yoki edi ma'nosi bor agar gap qadimda bo'lgan voqea hodisa haqida ketsa kanaga edi deb tarjima qilamiz demak bog' meva beradigan edi meva beruvchi edi tushunarli agar qadimda bo'lgan bo'lsa agar yaqinda bo'lgan voqea hodisa haqida ketsa gap unga bo'ldi deb tarjima qilamiz ya'ni bog' meva beradigan bo'ldi deb tarjima qilamiz agar oldin mevali bo'lib keyin mevali bo'lmagan bo'lsa shunda bog' meva beradigan edi deymiz ya'ni endi hozir meva berayotgan bo'lsa bog' meva beradigan bo'ldi deymiz tushunarli bo'ldi deb ma'no beramiz hop kana, sora kanaga o'xshashlari bor ya'ni yuqorida aytdimku mana bu kanani sheriklari bular tushunarlikana qiladigan ishni bular ham qiladi faqat ma'nosi boshqa sora aylandi va afali va undan keyin zikr qilingan fe'llar deyaptilar mana bularni aytyaptilar hop bog' meva beruvchiga aylandi bo'ldi yoki va asbaha muriqon daraxtlar bar bargli bo'lishga aylandi yoki bargli bo'ldi deylik Ha, bu yerda xato chiqib qolibdi buni olib tashlaymiz ob havo doimo mo'tadil o'rtacha bo'ldi ya'ni ob havo haliya ham mo'tadil bo'lib turibdi demoqchilar vakazo deyaptilar ya'ni qolganlarni ham shunday yuriting demoqchilar ya'ni mana bularni borku ma'nosini yuqorida aytdim mubtado xabarga kiradigan bo'lsa o'zimiz ma'nosiga qarab aytamiz va mubtadoni raf qilamizda va bu shu shuning ismi deymiz mazalani ismi deymiz mutai mazalani xabari deymiz tushunarli asbahani ham ismi deymiz muriqonni asbahani xabari deymiz tushunarli ana endi tarkib kana naqisun deymiz moziy noqis fe'li deymiz al bustanu ismu musmirun bustankan mus deymiz nega buni noqis fe'li deyiladi deyilsa ismini o'zi bilan to'liq ma'noga ega bo'lmaydi tushunarli balki xabariga muhtoj bu shuning uchun noqis fe'l masalan kanal bustan bog' bo'ldi edi desam tushunmaysiz ismini o'zi bilan to'liq ma'no bermayapti shuning uchun musmiron xabarga ehtiyoj sezyapti muhtojlik qilyapti shunda bog' meva beradigan bo'ldi agar bu qadimda bo'lgan bo'lsa edi degan ma'no beramiz hozirda bo'lsa bo'ldi degan ma'no beramiz ho'p tushunarli bo'ldi demak ismning raf o'qiladigan o'rni oltita ekan birinchisi nima foil ikkinchisi noibi foil uchinchisi mubtado to'rtinchisi xabar beshinchisi kananing ismi ekan kananing ismi ekan demak kani mubtado bilan xabarga kirar ekan mubtadoni o'zini ismiga aylantirib raf qiladi xabarni o'zini xabariga aylantirib nima qiladi o'zini xabari qiladi ya'ni xabarga aylantirib raf qiladi raf emas nasb qiladi tushunarli mubtadoni o'zini ismiga aylantirib raf xabarni o'zini xabariga aylantirib nasb qiladi tushunarli bog' mevali ya'ni meva beradigan bo'ladi shuni bilib olaylik kana yakunu buning kani yakununi buyruq fe'li ham ya'ni kani mozi muzoriy buyruq fe'li ham bir xil ishlaydi ya'ni mubtado va xabarini oldiga kiradida o'zini ismi va xabariga aylantiradi tushunarli mana bu mazalalarda muzoriysi bor muzoriysi ham shu ishni qiladi yani, bugungi yani, darsimiz shundan yani, iborat ekan vallohu vohu bi